Uranus kompaniyasi moliyaviy bozorlarda xizmat ko'rsatib keluvchi kompaniya hisoblanadi. Trading va investing asoslari va sohalarning xususiyatlarini o'rgatamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Yunusbek Aliyev. Assalomu alaykum, samarqand. Agar sizlar 10 ta eng boy milliarder odamlarning ro'yxatini ko'rsalaring, ularning hammasi investor. Abdujalil Karimov, kutib olinglar. Moliyaviy bozorda deyarli istalgan maqsadga erishsa bo'ladi. Trading bilan biz boshlaymiz. Aholi, xalq, odamlar bu soha haqida ma'lumot olgandan keyin biz keyingi bosqichga o'tamiz. Biz sizlar bilan birgalikda bitiruv marosimini o'tkazib bermoqchimiz. Judayam katta natija, Azamat aka bergan bilimlarining natijasi. Hamma kelganlarga katta rahmat.